yosh sharoitda qilinishiga atigi 3 daqiqa ketadigan, zo'r chiqadigan eng oson pirogni siz bilan birga tayyorlaymiz. Bu pirogni miksersiz ham qilsangiz bo'ladi, lekin menda varyonli sugushonka sal qattiqroq bo'lgani uchun men mikserdan foydalandim. Videoda ko'rsatilgandagi varyonli sugushonka, tuxum, shakar, yog' ozgina solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Alohida idishda bo'lsa, un bilan sifatli razrıqlitel yoki kabartmani aralashtirib uni ham solamiz. Retseptda kabartmani sal ko'proq yozganman, lekin uni kamaytirmaylik, chunki xamir tarkibida varyonli sugushonka bor. Varyonli sugushonka bo'lsa, duxovkaga tushgandan keyin sekin ko'tariladi. Kabartma bo'lsa, yordamga keladi. Lekin pirogdan gram chayni soda mazasi kelmaydi. Yog'langan shunaqa idishlarimizdagi to'rtburchak, dumaloq xamirimizni solamiz. Xamir tarkibiga ham yong'oq solsangiz bo'ladi, ustiga ham sep-sep soladi, farqi yo'q. Yarim soatga qizigan duxovkaga pishirishga qo'yib yuboramiz. Pirogni sal sovutib, spashkalada teshib olamiz. Ustiga nomiga propitka qilaylik. Menda ko'payib ketgan. Varyonli sugushonкали kremimizni suramiz, ustiga yong'oq sepamiz. Bo'ldi, tayyor deyish. Shunaqa zo'r chiqadi. Keyingi videoni o'tkazib yubormaslik uchun profilimga podpisatsiya bo'lishni unutmanglar.